Assalomu alaykum. Masala sharti bo'yicha mana bu sharchaning harakati davomidagi yuqori trayektoriya bo'yicha 3 davr tikiga, pastki trayektoriya bo'yicha 3 davr esa t1ga teng. Shu holatda shu sferaning radiusi nimaga teng? Demak, radius mana shu holatda radiusni o'tkazib bo'ladigan bo'lsak, demak radius mana bu chiziqqa nisbatan, ya'ni sferaning, yarim sferaning geometrik markazida yoki shu nuqtada joylashgan bo'ladi. Bu birinchi radius. Bo'yicha mana bu yerdan o'tkazib borishimiz ham mumkin xuddi shu radius. Demak, endi biz bu ko'rinishni hozir aylana deb olishimiz ham mumkin, ya'ni yarim aylana. Yarim aylanaga o'tkazilgan urinma esa doim radiusga perpendikulyar bo'ladi. Yarim aylanaga o'tkazilgan yoki umuman olganda aylanaga o'tkazilgan normal va perpendikulyar orasidagi burchak 90 gradusga teng bo'lishi ma'lum bizga. Ya'ni mana bu burchak umumiysi 90 gradusga teng. O'zaro perpendikulyar. Agarda biz mana bu burchakni alfa deb belgilab oladigan bo'lsak, ya'ni mana shu burchak alfaga teng. Mana bu burchak esa beta deb olishimiz mumkin. Mana shu burchak beta. Yoki mana bu burchak ham xuddi shunday betaga teng bo'ladi. Nega deydigan bo'lsak, oddiygina holatda, eng sodda holatda bizga ma'lumki, agar mana bu devor bo'ladigan bo'lsa, shu devorga o'tkazilgan normal bilan shu normal orasidagi burchak, agarda jismning normal bilan orasidagi tushish burchagi alfaga teng bo'ladigan bo'lsa, misol uchun bu yerda beta deb oldik, endi biz bittaga teng bo'ladigan bo'lsa, normal bilan xuddi shunday beta burchak ostida qaytib ketishi ma'lum bizga. Bunda ham xuddi shunday holat yuz beradi. Ya'ni uchib chiqishdagi tezlik vektori normal bilan o'zaro bitta burchak tashkillagan. Normal degani shu radius, sferaga o'tkazilgan yoki aylanaga o'tkazilgan normalga o'zaro perpendikulyar bo'lgan radius va radius bir normal vazifasini bajaryapti. Mana bu sirtga nisbatan normal radius. Radius orasidagi burchak esa bittaga teng. Demak, mana shu bitta burchak va bu ham bitta burchak, chunki tushish burchagi ham normal orasidagi burchagi bittaga teng bo'lyapti. Demak, mana bu burchak orasidagi burchak bittaga teng demak. Demak, bu betta burchak. Endi ikkala harakat uchun yozib olamiz baribir. Ba'zi bir kerak bo'ladigan katta harakatni. Endi uchib borishda, ya'ni yuqori trayektoriya bo'ylab harakatda ham, pastki trayektoriya bo'ylab harakatda ham nima teng? Bizda yurish masofalari teng. Demak, mana bu sariq chizig'imiz bizga, shu chizig'imiz bizga S yo'lini beradi. Ikkala holatda ham gorizontal ko'chishni beradi. Yuqori trayektoriya bo'yicha ham, pastki trayektoriya bo'yicha ham. Buni endi r ga teng deb oladigan bo'lsak, agar shu holatda vertikal pastga stress chiziq tushirib oladigan bo'lsak, o'zaro 90 gradusligidan mana bu burchakni biz alfa deb belgiladik. Mana bu kattaroq qilsamiz, mana bu burchakni alfa deb belgilaganligimizdan mana bu r radiusning gorizontal o'qdagi proyeksiyasi r kosinus alfa bo'ladi. Demak, mana bu uzunlik r kosinus alfaga, bu uzunlik esa yana r kosinus alfa, chunki harakat simmetrik. Demak, S masofamiz teng bo'lar ekan 2r kosinus alfa. Shu foda bizga kelib chiqdi. Demak, bizga radius kerak ekanligidan radiusni topishimiz uchun biz S yo'lini topishimiz kerak ekan. S taqsim 2 kosinus alfaga qo'yib qo'yish yetarli ekan so'ngra. Endi birinchi holatda yuqori trayektoriya bo'ylab harakatlanayotgan holatda, xuddi shu baribir S ga teng bo'ladi. S yo'limiz teng bo'ladi. Tezliklar teng. Chunki urilishlardagi tezliklari teng orasidagi burchaklar ham bittadan deb oldik biz. V ko'paytirilgan, demak yuqori trayektoriya bo'ylab harakatlanish vaqti ga teng ko'paytirilgan, demak orasidagi burchak mana. Mana bu alfa plus beta, demak orasidagi burchak alfa plus betaga teng. Kosinus alfa plus betani yozib qo'yamiz. Ya'ni gorizontga alfa plus beta burchak ostida, mana alfa plus beta gorizontga alfa plus beta burchak ostida otilyapti jism.
İkinci holatda pastki trayektoriya bo'yla. Demek ki orasidagi mana bu burchakni mana bu burchak alfa minus bitta keting. Ya'ni mana bu burchak butun alfadan bittani ayirsak, demek mana bu alfa minus bitta burchak ekan. Demek ki yana shu s modulus formulasini yozishimiz mumkin. V ko'paytirilgan t1 ko'paytirilgan kosinus alfa minus bitta t. Endi shu ikkala tenglikni nisbatlab yuboradigan bo'lsak, bizga bir teng nima kelib chiqadi? Ya'ni bu tengsizligimiz t1 - t2 teng bo'ladi. Kosinus alfa plus beta taqsim sinus yo'q, uzr. Kosinus alfa minus beta bo'lar ekan. Demak, bu tenglikni ochib chiqqanimizda shu ifoda kelib chiqdi. Endi yuqorini ham, pastni ham kosinus alfa kosinus beta ga bo'lib yuboradigan bo'lsam, demak bu ifoda kelib chiqadiki yuqorini ham pastni ham kosinus alfa ko'paytirilgan kosinus betaga bo'lib yuborsam, demak shu ifoda kelib chiqdi. Ya'ni 1 minus tangens alfa tangens beta taqsim 1 plus tangens alfa tangens beta. Demak bu ifodani yozib qo'ydim. Bu birinchi ifoda bo'ladigan bo'lsin. Endi esa ikkinchi holat, ikkinchi tenglamamiz uchish vaqtlari to'g'risida. T2 teng bo'ladi 2f sinus alfa plus beta taqsim jga. T1imiz esa teng bo'ladi 2v sinus alfa minus beta taqsim jga. Bu tengliklarni ham nisbatlab yuboradigan bo'lsak, bizga kelib chiqadi t2 taqsim t1 teng tangens alfa plus tangens beta taqsim tangens alfa minus tangens beta foda. Endi kelib chiqqan birinchi va ikkinchi tengliklarni o'zaro ko'paytirib yuboradigan bo'lsam, demak birinchi tenglikni ko'paytiraman ikkinchi tenglikka. Bu holatda menda quyidagi ifoda kelib chiqadi. Ya'ni tangens bitta ko'paytirilgan 1 minus tangens kvadrat alfa teng bo'lish kerak bo'lib qoladi 0 ga. Bu holatda tangens bitta 0 bo'lish mumkin emas. Sababi mana bu bitta burchak 0 bo'ladigan bo'lsa, demak tangens bitta sinus bitta taqsim kosinus bittaga teng. Bu yerda demak sinus beta 0 ga teng bo'lib qolishi kerak bo'lardi aslida. Sinus beta 0 ga teng bo'ladigan bo'lsa, demak beta 0 ga teng bo'lib qoladi. Bu holat bo'lishi esa mumkin emas. Chunki bu holatda t1 t2ga teng bo'lib qolishi kerak bo'lib qoladi. Demak, oxirgi chora 1 teng bo'lish kerak tangens kvadrat alfa ga. Demak, tangens alfa teng bo'lish kerak 1 ga va alfa teng bo'lish kerak 45 gradusga. Hozir mana bu ikkalasini ko'paytirganimizda bitta tenglik kelib chiqadi. To'liq yozishga hozir vaqt yetmaydi. Ko'paytirganimizdan so'ng ko'paytmaning sur'ati, ya'ni mahraj 0 bo'lishi mumkin emas, shuning uchun sur'atini 0 ga teng deb qo'ydik biz. Ko'paytmaning sur'atini 0 ga tenglash yetarli deyman. Kasbim. Agar birinchi fotoga alfaning o'rniga demak 45 gradusni qo'ydigan bo'lsak, tangens alfa o'z-o'zidan 1 ga teng kelib chiqadi va demak yozib oldik buni. Demak, bu yerda tangens bitta teng bo'lar ekan t2 minus t1 taqsim t2 plus t1 ga. Endi bizga demak s teng bo'ladi v. V ning o'rniga mana bu yerdagi t ko'paytirilgan j taqsim 2 sinus alfa plus bittani qo'yamiz. Kelib xo'p, yozib oldik. Endi buni tushuntiramiz, chunki yozib gapirish uchun ko'p vaqt va megabayt ketib qoladi. Demak, olib kelib qo'ydik v ning o'rniga, demak b ko'paytirilgan t ko'paytirilgan kosinus alfa plus bittani olib qo'ydik. Bu shu ifodaga kelib qoldi. Demak, bizga tangens alfa plus bitta kerakligidan tangens alfa plus bittani ochib chiqdik biz. Ya'ni tangens alfa plus bittani sinus alfa plus bitta taqsim kosinus alfa plus bitta deymiz va sur'atni ham mahrajni ham bo'lib yuboramiz. Ikkinchi ifoda kelib chiqadi, matematik ifoda. Keyin tangens alfa 1 ga tengligidan mana bu tenglikni olib kelib qo'ydik. Keyin shuning o'zini olib kelib bu yerga qo'yadigan bo'lsak, qo'yib ko'rishni maslahat beramiz. Va bu yerda tangens bitta bizda bor. O'z-o'zidan qisqarib ketadi. Qisqarib ketgandan so'ng kosinus alfaning o'rniga, demak, ostida 2 taqsim 2 ni olib kelib qo'ydik. Natijada esa t1 t2 taqsim 2 2 ko'paytirilgan j ga teng bo'ldi. Masala tushunarli bo'lgan deb umid qilamiz. O'zingiz mustaqil ravishda ishlab ko'rishni maslahat beramiz. Tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Keyingi darslarimizni ham kuzatib boring. Darsni fiziklarga ulashib qo'ying.